musulmon odam taqvoli parhizkor odam kechasi yotganda ham tahorat bilan yotadi tahorat bilan yoting o'zingiz bilgan oyatlarni o'qib o'zingizga dam soling kechasida bezovta bo'lmaysiz nomaqul tushlarni ko'rmaysiz fazilatli sogliq tushlarga erishasiz rasuli akram alayhissalomni ulug'larni ko'rishni shartining bir jihati banda uxlagan chog'ida tahoratli bo'lishi kerak bandaning sog'liq tush ko'rganligining alomatining bitta sharti o'sha tush ko'rish tunida tahorat bilan tunagan bo'lishligi kerak tahoratli bandaga shayton yo'lamaydi tahorat doim murobitlik holati degan rasul murobitlik holati degani bu holatni dushmanga tayyor turgan jangchiga o'xshatiladi ya'ni shaytonga qarshi biz o'zimizni tayyorgarligimizni ko'rib turibmizda tahoratli holda turganligimiz shaytonga qarshi o'zimizni himoyalaganimiz bo'ladi